أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Mihriban ve rahimli Allah nomi bilan. Ey Muhammed aleyhisselam, ma'lumki sizdan avvalgi ummatlarga ham elchilar yuborganmiz. Elchilarimizni ular yolg'onchi qilishgach, shoyat tavba tazarru qilsalar deb ularni balo va ziyonlar bilan ushlaganmiz. Ularga bizning baloyimiz yetganida tazarru qilganlarida edi, albatta tavba tazarru qilishlari lozim edi. Lekin ularning dillari qotib qolgan va shayton ularga o'zlari qilib yurgan ishlarni chiroyli ko'rsatib qo'ygandir. Endi qachonki ular o'zlari uchun eslatma qilib berilgan narsani unutishgach, biz ularga hamma narsaning eshiklarini ochib qo'ydik. Qachonki o'zlariga berilgan narsalar bilan shod turganlarida, biz ularni to'satdan azob bilan ushladik. Bas butunlay nomurod bo'ldilar. Bismillahirrohmanirrohim. Basharun am malakun? Insonmi yoki farishtami? Ya'ni Alloh taolo qavmga, ya'ni butlarga ibodat qiladigan qavmga, Allohga shirk keltiradigan qavmga odam yuboradimi yoki farishtami? Xo'p, bugungi darsimiz shu haqda. Va aradalloh an yakun hazar rasul basharon va an yakun wahidan minan nas ya'rifuhu an-nas va yafhamun kalamahu. Va iza kana ar-rasul malakan qala an-nas ma lana wa lahu huwa malakun wa nahnu basharun. Alloh taolo elchini, mana shu elchini odam, inson bo'lishini xohladi va insonlardan biri bo'lishini xohladi. Ana shu elchini insonlar bilsinlar va uning so'zini eshitsinlar va uning so'zini tushunsinlar. Agar elchi farishta bo'lganda insonlar aytar edilarki, biz uchun nima, u uchun nima? Ya'ni bu kim u, biz kim? Derdilar. Ya'ni biz odammiz, insonmiz, bu esa farishta. Oramizda katta farq bor, deyishardi. Huwa malakun va nahnu basharun. U farishtadir, biz esa insonmiz, deydilar. Nahnu na'kulu va nashrabu va lana ahlun va zurriyatun. Fa kayfa na'budulloha? Biz yeymiz va ichamiz va bizning oila a'zolarimiz, zurriyotlarimiz bor. Biz qanday qilib Allohga ibodat qilamiz? Va iza kana ar-rasul basharon qala ana akulu va ashrabu va li ahlun va zurriyatun va ana a'budulloha falima la ta'budunalloha? Agar elchi inson bo'lganda aytar edi o'zi, ana shu elchi: men yeyman va ichaman va mening ahlim, oilam bor va zurriyotim, ya'ni farzandlarim bor, zurriyotlarim bor va men mana shu holatda hammani ana a'budulloha, Allohga ibodat qilaman. Falima la ta'budunalloha? Sizlar ham nega ibodat qilmaysizlar? Ya'ni sizlar ham menga o'xshagan odamsizlar, insonsizlar. Men ibodat qilyapman-ku, sizlar nega ibodat qilmayapsizlar? Deyiladi. Va iza kana ar-rasulu malakan qala an-nas. Agar elchi farishta bo'lganda odamlar shunday deydi: innaka la ta'tashu va la taj'u va innaka la tamradu va la tamutu fa ta'budulloha va tazkuruhu daiman. Agar elchi farishta bo'lganda odamlar shunday deydi: albatta sen chanqamaysan va la taj'u va och qolmaysan va innaka la tamradu va sen kasal bo'lmaysan va la tamutu sen o'lmaysan ham. Sen Allohga ibodat qila olasan va uni doimo zikr qila olasan. Va nahnu basharun, biz esa insonmiz. Na'tashu chanqaymiz
ve necu'u aç kalemiz ve namradu kesel bolemiz ve namutu ve vefat etemiz. Fe keyfe na'budullaha ve nezkuruhu daimen. Kandayı kılıp Allah'a ibadet kılemiz. Kandayı kılıp daima onu islep yüremiz, zikir kılemiz. Ve izâ kâne rasûlü beşerun. Yani indi elçi adam bose kâle. Aytadı ki, ana şu elçi, ana mislukum, men sizlerge okşagen ben. A'taşu, çanqiyman, ve acu'u, ve aç kalemen, ve emradu, ve kesel bolemen, ve emutu min, vefat etemen. Ve a'budullaha, ve ezkuruhu, ve Allah'a ibadet kalemen, ve onu zikir kalemen, onu esleymen. Felimâze la ta'budunallaha? Yani indi, mana şularını aytdiler. Yani men hem sizlerge okşab aç kalemen. Çanqayman, kesel bo'laman, vafot etaman. Shunday bo'lsa ham men Allohga ibodat qilaman va uni zikr qilaman. Falimaza, nima uchun endi sizlar falimaza la ta'budun Alloha? Sizlar Allohga ibodat qilmaysizlar va la tazkurunahu, nega uni zikr qilmaysizlar? Mana, endi javob yo'q bo'ladi insonlar tomonidan. Chunki o'zingizga o'xshagan inson bir xil holat, lekin elchi ibodat qiladilar va zikr qiladilar. Insonlarda javob qolmadi. فَيَنْقَطِعُ كَلَمُ النَّاسِ İnsanların sözleri tuhtet, uzuldu. Yani hiç kanda cevap bera almadılar. وَلَا يَجِدُونَ عَزْرًا وَاُزُرًا تَبْ عَلْمَدِلَرْ Mene, farişteni emez, insanını, Rasul elçi kılıp ibarışını, hikmetini bilip aldık. Bugünkü dersim şundan ibaret, melekun farişte diyen, يَفْهَمُونَ چُنَدَلَرْ قَالَ اَيْتْ لَا تَعْتَشُوا چَنْقَمَيْسَنْ لَا تَجِعُوا اَجْ قَلْمَيْسَنْ لَا تَمْرَضُوا كَسَلْ بُولْمَيْسَنْ لَا تَمُوتُوا اُلْمَيْسَنْ نَعْتَشُوا بِسْ چَنْقَيْمِسْ نَجُعُوا بِسْ اَجْ قَلَمِسْ نَمْرَضُوا بِسْ كَسَلْ بُولَمِسْ نَمُوتُوا بِسْ وَفَاتِ اِتَمِسْ Bugünkü dersim şundan ibaret iken وَاللّٰهُ اَعْلَمُ بِالصَّوَابِ